Ishni ko'ryapsizlar, mana tugatilmayapti. Ish tugamas ekan. Bizni tugatish kerak bu ishlar. Dunyo ishi hech bir yoqlik bo'lmas ekan. Dunyo shunaqa narsa ekan. Siz bilan mani o'sha sirkdagi maymundaqa o'ynatyapti dunyo, ochig'ini ayt. Har kuyga tushyapmiz. Nima namoz o'qimayapmiz dunyoni orqasidan? Nimaga aka uka teskari dunyoni orqasidan? Nimaga bir biriga mehr yo'q dunyoni orqasidan? Nimaga ikkita o'rtoq urushyapti dunyoni orqasidan? Nimaga bir biri bilan gaplashmayapti dunyoni orqasidan? Bizni maymundaqa o'ynatyapti bu dunyo. Sahobalarni chetlab o'tmadi hatto. Ishni ko'ryapsizlar, mana tugatilmayapti. Ish tugamas ekan. Bizni tugatish kerak bu ishlar. Dunyo ishi hech bir yoqlik bo'lmas ekan. Dunyo shunaqa narsa ekan. Siz bilan mani o'sha sirkdagi maymundaqa o'ynatyapti dunyo, ochig'ini ayt. Har kuyga tushyapmiz. Nima namoz o'qimayapmiz dunyoni orqasidan? Nimaga aka uka teskari dunyoni orqasidan? Nimaga bir biriga mehr yo'q dunyoni orqasidan? Nimaga ikkita o'rtoq urushyapti dunyoni orqasidan? Nimaga bir biri bilan gaplashmayapti dunyoni orqasidan? Bizni maymundaqa o'ynatyapti bu dunyo. Sahobalarni chetlab o'tmadi hatto.